Assalomu alaykum, hurmatli ingliz tili oddiydan murakkabgacha kanalining a'zolari. Ingliz tilini o'rganishda davom etamiz. Bugungi 11-darsimiz davomida there is hamda there are qurilmasi haqida ma'lumotga ega bo'lasiz. Mavzuni boshlashdan oldin avval o'rin holi degan gap bo'lagiga e'tibor berib ketamiz. Asosan o'rin holining ingliz tilidagi gapdagi o'rni doim gapni oxirida bo'ladi. O'rin hollarini hozircha darsimiz davomida o'rganishimiz kerak bo'lgan ro'yxati quyidagilar. Ya'ni in the room xonada, on the table stol ustida, at the door ostonada, at the window deraza yonida, in the class sinfda, at school maktabda, at university institutda, in my bag sumkamda. Yuqorida aytganimdek, o'rin holini gapdagi o'rni doim ingliz tilida gap oxirida joylashadi. There is there are qurilmasiga keladigan bo'lsak, bu o'zbek tiliga bor deb tarjima qilinadi, faqat biror bir joyda nimadir borligini aytishda ishlatiladi. Avvalgi darslarimizda have got bilan has got haqida ham o'rgangan edik. Have got bilan has got asosan jonli shaxslarda nimadir borligini ifodalasa, there is there qandaydir bir joyda nimadir borligini ifodalaydi. Bunda there is yoki there ning asosiy farqi ot birlik bo'lsa there is, ko'plik bo'lsa there ishlatiladi. Ya'ni o'zbek tilidan misolni olaylik. Stolda mushuk bor gapi. E'tibor bergan bo'lsangiz, bunda shaxsda nimadir borligi ifodalanmagan, ya'ni qandaydir bir joyda nimadir borligi anglashilib turibdi. Shu sababli ham biz bu gapni ingliz tilida there is there are qurilmasi orqali berishimiz shart. Ya'ni bu holatda tarjima qilishda tarjima teskarisiga ketadi. Ya'ni bor, mushuk stolda deb ingliz tiliga o'girishimiz kerak. Misol uchun tarjima qiladigan bo'lsak, stolda mushuk borni avval bor degan qismini yoza olamiz, ya'ni there is yoki there are shakli. Ikkinchisi mushuk, mushuk birlikda bo'lganligi sababli biz there are ni o'rniga there is ni tanlaymiz. Endi mushuk so'zini yozamiz, there is a cat deb. Qayerda bor? Stol ustida. Shu sababli on the table deymiz. There is a cat on the table bo'lsa, stolda mushuk bor degan gap hosil bo'ladi. Keyingi misolga e'tibor qilamiz. Ostonada 2 kishi bor. Yana avvalambor bor degan so'zdan boshlaymiz. Bor degani there is there bera. 2 kishi ko'plikda bo'lganligi sababli there shaklini tanlaymiz. 2 kishini esa two men deb yozamiz. E'tibor bergan bo'lsangiz, otni oxiriga ko'plik qo'shimchasi qo'shilmadi. Negaki, noto'g'ri otlarda asosning o'zgarishi yoki o'zgarmaslik asosida ko'plik yasalardi. Buni bu haqda avvalgi darslarimizda tanishib chiqamiz. Oxirida esa o'rin holini qo'yib qo'yamiz. Ostonada at the door shaklida. Bu gaplarni inkor so'roq holatga aylantirish uchun yana doimgidek gapni aytamiz. To be'dan keyin not qo'ysak inkor shakl, to be'ni gapni boshiga chiqarsak so'roq shakl hosil bo'ladi. Masalan, there is a book in your bag. Sumkangda kitob bor. There is not a book in your bag. Sumkangda kitob yo'q. Is there a book in your bag? Sumkangda kitob bormi tarzi. Ikkinchi gapda not qo'yish orqali inkor shaklni hosil qildik. To be'ni is shaklini there'dan oldinga chiqargan holatda so'roq shaklini hosil qildik. Bundan tashqari there is there bilan kelgan otlar uyushib kelishi mumkin. Masalan, ikki birlik ot birga kelib qolganda asosan there is emas there are ishlatiladi. Misolga diqqat qiling. There are a book and a copybook in my bag. Sumkamda bitta daftar va bitta kitob bor. Ikkita birlik ot birga kelganligi sababli uyushib kelganligi uchun bu yerga biz there are qurilmasidan foydalandik. A bookga qarab there is a book and a copybook in my bag deb joylashtirib qo'yish xato hisoblanadi. Ushbu holatda ikki birlik ot yonma-yon kelganda zera ishlatiladi. Lekin ko'plik va birlik ot aralash kelib qolishi mumkin. Ushbu holatda zera zerani ya qaysi biri yaqin bo'lsa, o'shani holatiga qarab birlik yoki ko'plik fe'l tanlaymiz. Masalan, ko'plik fe'l bilan birlik fe'l kelib qolsa, there are books and the copybook in my bag bo'ladi. Ya'ni ko'plik fe'l zeraga yaqin turganligi sababli zera zerani qurilmasida aralash ishlatilyapti. Bu tarafda birlik fe'l ikkalasi aralash holatda kelmoqda. Lekin book birlik bo'lib qolib, copy book ko'plikda bo'lganda quyidagi holatga ko'zimiz tushishi mumkin. Ya'ni there's a book and copy books in my bag. Sumkamda bir kitob va daftarlar bor tarzda. Bunda kitob bilan daftarlar ko'p ekan-ku deya there are deb qo'yish xato hisoblanadi. Negaki, uni oldida birlik ot bor.
Agar unga yaqin qism ko'prik yotib bo'lganda edi, boyagi misoldagidek zero books tarzida yozilgan bo'lardi. Endi shunday qilib bugungi mavzumiz umumlashtiradigan bo'lsak, qo'sh uyushib kelgan otlar shaklidagini, ya'ni aytganda ikki birlik ot desak ko'prik fe'li ishlatadi. Ko'plik fe'l bilan birlik fe'l, bir ko'plik ot bilan birlik ot aralash kelib qolganda unga yaqin qism ishlatiladi. There are a cat and a dog at home. Uyda bir mushuk va bir kuchuk bor. A cat and a dog ikkita birlik ot bo'lganligi sabab there ishlatdik. There are cats and a dog at home. Uyda mushuklar va bir kuchuk bor. Bunda there qurilmasiga yaqin qism mushuklar so'zi bo'lib ko'plikda bo'lganligi sababli there qurilmasidan foydalandik. There's a cat and dogs at home bo'lsa, uyda kuchuklar va bir mushuk bor. Bunda mushuk yaqinroq bo'lganligi sababli eslanmoqda. Ingliz tilida bugundan boshlab talaffuz darslarini ham darsligimizga kiritib boramiz. Talaffuz unutmang, juda muhim. Chunki so'zning qanday talaffuz qilinishi nutq tinglaguvchi shaxsga so'zning tushunarli yoki tushunarsiz bo'lishligini ta'minlaydi. Ya'ni so'zda xato talaffuz qilsangiz, haqiqiy ingliz bo'lgan inson bu holatni tushunmasligi mumkin. Ya'ni apple deyishni o'rniga apple, book deyishni o'rniga book deb aytish mutlaqo xato va buni eshitgan odam ham aslo tushunmaydi. Shu sababli ham qanday o'qish kerakligi, qay holatda qaysi tovush kelishi kerakligini birgalikda o'rganamiz. Ya'ni bugungi birinchi talaffuz darslarimizda A tovushdan boshlaymiz. Quyidagi holatlarda harflar birikmasi birga kelganda A tovushi ishlatiladi. Ya'ni E, E, A, I, A, Y, E, Y, E, A, E, A, J, H tarzda kelganda A tovushi qatnashadi. Quyidagi audioni birgalikda tinglab, bu tovushni yanada yaxshiroq o'rganamiz. Talaffuz darslarimiz o'z nihoyasiga yetdi. Endi tarjima shunosligini oshirishga mo'ljallangan darslarga qaytamiz. Avvalgi darslarimizda 5-chi darsni o'tgan edik. Bugun 6-chi darsni o'rganamiz va yangi so'zlarni yozib yotlaymiz, berilgan matnlarni tarjima qilamiz. Demak, har doimgidek so'zlarni o'zim o'qib beraman. Cock, xoroz, horse, ot, crow, qichqirmoq, cough, buzoq, you, sen, hen, tovuq, when, qachon, go out, chiqmoq, ox, buqa, oxen, buqalar, fall, toychoq, run, yugurmoq, cow, sigir, I, men, from, dan, dog, kuchuk, he, u, o'g'il bolalarga nisbatan, she, u, qiz bolalarga nisbatan, it, u, insondan tashqari barcha jonsiz va jonli buyumlarga nisbatan. Berilgan matnni ingliz tilidan o'zbek tiliga tarjima qiling. Has a pupil, I am a teacher, you are a pupil. The horse is running, where's the foal? The cock is crowing, where's an ox? When will you read? Said run. Go out of the class, I am writing, it's crowing, I am a pupil. Usman write. The foal is running in the yard. Where is the cow? In the yard. It's drinking tea. You are drinking tea. Where is the horse? In the yard. I am learning the lesson. Said, you are learning the lesson. I am memorizing the lesson. You are sleeping in the bed. The ox is eating. I am running. Drink tea. Eat bread. The foal is running. Where is the dog? In the yard. Come here, Karim.
She's eating meat. The calf is in the yard. Where's the hen? Berilgan o'zbekcha matnni ingliz tiliga tarjima qiling. Telegram orqali quyidagi manzilga yuborsangiz, tekshirib beraman. E'tiboringiz uchun rahmat.